Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi ma'ruzamizning mavzusi kompyuter tarmoqlari va internet asoslari deb nomlanadi. Reja, 5 rejani rejalashtirganmiz. Birinchisi kompyuter tarmoq haqida umumiy tushunchalar, ikkinchisi tarmoq qurilmalari, uchinchisi internet tarmoqining rivojlanish tarixi, to'rtinchisi URL, DNS va IP adreslar, 5-inchisi internet xizmati turlari. Kompyuter tarmog'i haqida umumiy tushunchalar. Kompyuter tarmog'i bu kompyuterlar o'rtasida ma'lumot almashinuvini ta'minlaydigan kompyuter va qurilmalar to'plami bo'lib, kompyuterlarning o'zaro turli ma'lumotlar, programmalar almashish maqsadida biriktirilishi kompyuter tarmoqlari deyiladi. Kompyuter tarmoqlari 3-ga bo'linadi: lokal tarmoq, mintaqaviy tarmoq va global tarmoq. Tarmoq topologiyasi grekcha o'rin degan ma'noni anglatadi. Tarmoq konfiguratsiyasi tasvirlash usul, joylashuv va tarmoq qurilmalarining biriktirilish sxemasi tushuniladi. Bunda halqali, yulduzsimon, shina, gibridli tarmoq topologiyasi mavjud. Keyingi slaydga o'tamiz. Tarmoq qurilmalari. Kompyuter tarmog'ining ishlashi uchun zarur bo'lgan qurilmalar bo'lib, unga aktiv qurilma va passiv qurilmaga bo'linadi. Bunda aktiv qurilma deganda ba'zi bir intellektual xususiyatga ega bo'lgan qurilma tushuniladi. Ularga marshrutizatorlar, kommutatorlar va boshqalar kiradi. Passiv qurilmaga esa intellektual xususiyati bo'lmagan qurilma tushuniladi. Ularga konsentratorlar, повторительlar, kabel sistemalari, razyomlar, cross panel va boshqalar kiradi. Marshrutizator quyidagi slaydda keltirilgan yoki router deb aytiladi yoki router. Inglizcha router degan ma'noni anglatadi. Bunda tarmoq topologiyasi haqidagi ma'lumot va berilgan qoidalar asosida paketlarni tarmoq segmentlari orasida uzatish haqida qaror qabul qiluvchi qurilma tushuniladi. Tarmoq kommutatori yoki switch inglizcha so'zdan olingan bo'lib, o'tkazgich, переключатель degan ma'noni anglatadi. Bitta segment chegarasida kompyuter tarmog'ining bir nechta tugunini birlashtiruvchi qurilma bo'lib, konsentrator trafikni bitta qurilmadan boshqa barcha qurilmalarga yuborsa, kommutator ma'lumotlarni faqat qabul qiluvchiga yuboradi. Bu esa ma'lumotlar almashish tezligini va tarmoq xavfsizligini oshiradi. Tarmoqning boshqa segmentlarini ular uchun mo'ljallanmagan ma'lumotlarni qayta ishlashdan ozod etadi. Tarmoq konsentratori inglizcha hub faoliyat markazi deb tarjima qilingan bir nechta qurilmalarni bitta umumiy segmentga birlashtiruvchi tarmoq qurilmasi qurilmalar kabellar yordamida unga ulanadi. Kommutatsiya paneli, cross panel, patch panel deb ham yuritiladi. Kabel sistemasining tarkibiy qismi bo'lib, bunda birlashtiruvchi razyomlardan tashkil topgan paneldan iboratdir. Kommutatsiya paneli passiv tarmoq qurilmasiga kiradi. O'rama juf kabel, vitaya, para. Ya'ni inglizcha so'zdan olingan bo'lib, pair. Aloqa kabelining turi hisoblanadi. Telefoniyada foydalanadigan simlar juftidan iborat. U ekranlangan va ekranlanmagan bo'lishi mumkin.
Ekranlangan kabel elektromagnit halqalariga ancha bardoshli bo'ladi. Ushbu kabelning kamchiliklari signallarning so'nish koeffitsiyenti yuqoriligi va elektromagnit halqalariga yuqori darajada sezgirligi, shuning uchun o'rama juftlikdan foydalanishda faol qurilmalar o'rtasidagi eng yuqori masofa 100 metrgacha bo'ladi. Taqdimotda ularning rasmlari mavjud. Koaksil kabel. Bu kabeldan ma'lumotlar uzatishning ikkita turi tizimida foydalanish mumkin. Signalni modulyatsiyalab va modulyatsiyalanmagan uzatish. Birinchi holda raqamli signal shaxsiy kompyuterdan qanday shaklda uzatilsa, undan shunday shaklda foydalanadi va darhol kabel bo'ylab qabul qilish stansiyasiga uzatiladi. U tezligi 10 metr bit sekundgacha va eng yuqori ta'sir radiusi 4000 metr bo'lgan bitta uzatish kanaliga ega. Ikkinchi holda raqamli signal analogli signalga aylantiriladi va u qabul qilish stansiyasiga yo'naltiriladi. U yerda u yana raqamli signalga aylantiriladi. Signalni aylantirish operatsiyasi modem, ya'ni modulyator, demodulyator bajaradi. Har bir stansiya o'z modemiga ega bo'lishi lozim. Ma'lumotlarni uzatishning bu usuli ko'p kanalli hisoblanadi. Bunday usul bilan tovushlarni, videosignallarni, ma'lumotlarni uzatish mumkin. Kabelning uzunligi 50 kilometrgacha yetishi mumkin. Rasmda ko'rib turibsizlar. Optik tolali kabel tarmoqda foydalanadigan eng yangi texnologiya hisoblanadi. Bunda axborot eltuvchi yorug'lik nuri bo'ladi. U tarmoq tomonidan o'zgartiriladi va signal shaklini oladi. Bunday tizim tashqi elektr halqalariga bardoshli va shuning uchun ma'lumotlarni tez 2 gigabit sekundgacha xatosiz uzatishi mumkin bo'ladi. Hamda uzatilayotgan axborotning maxfiyligini ta'minlaydi. Bunday kabellarda kanallar soni juda ko'p bo'ladi. Ma'lumotlar faqat simplex rejimida uzatiladi. Shu sababli ma'lumotlar bilan almashinishni tashkil etish uchun qurilmani ikkita optik tola bilan ulash zarur. Amaliyotda optik tolali kabel hamma vaqtdan juft tolali bo'ladi. Kamchiliklari qatorida qiymati yuqoriligi va ulash murakkabligini ko'rsatish mumkin. Internet bu yagona standart asosida faoliyat ko'rsatuvchi jahon global kompyuter tarmog'idir. Uning nomi tarmoqlar aro degan ma'noni anglatadi. U mahalliy lokal kompyuter tarmoqlarini birlashtiruvchi axborotlashgan tizim bo'lib, o'zining alohida axborot maydoniga ega bo'lgan virtual to'plamdan tashkil topadi. Internet unga ulangan tarmoqqa kiruvchi barcha kompyuterlarning o'zaro ma'lumotlar almashish imkoniyatini yaratib beradi. Internet tarmog'ining rivojlanish tarixiga nazar tashlasak, 1964-yili 4 tarmoqdan iborat AQShning eng nufuzli tekshirish institutlarida joylashgan ARPANET tarmog'i yaratildi. Boshda olimlarning tadqiqot ishlarida foydalanilgan tarmoq, keyinchalik ularning safsata sotishining kompyuterlashgan zanjiriga aylandi. Ammo shunday tarmoq yaratishning o'zi katta muvaffaqiyat edi. 70-yillarda tarmoq ancha o'sdi. Endi tarmoqning tuzilishi unga xohlagan kompyuterlarni ulash imkoniyatini berdi. Keyinchalik 74-yilda tarmoqlarni birlashtiruvchi TSP/IP protokoli tuzildi va tarmoqning rivojlanishiga turtki bo'ldi.
chunki tarmoqqa ixtiyoriy kompyuterni ulash imkoniyati paydo bo'ldi. 1983-yilda ARPANET internet deb atala boshlandi va juda kuchli bir-biri bilan bog'langan kompyuterlar va tarmoqlar to'plamidan iborat sistemasiga aylandi. Bu sistemani ko'rishimiz mumkin butun dunyo o'rgimchak tarmoqiga juda o'xshab ketadi o'rgimchakka. Internet xizmati turlariga endi nazar tashlasak, hozirgi kunda ko'plab tarqalgan bu internet xizmatlaridan veb forumlar, internet magazinlar, bloglar, ijtimoiy tarmoqlar, internet auksionlari, yangiliklar, elektron pochta, elektron to'lov sistemalari, fayllar almashadigan internet televideniye, internet radio, messenjerlar, IP telefoniya, FTP serverlar, internet reklama, qidiruv sistemalari tarmoqlari va hokazulardan iborat. URL, DNS va IP adreslar domen zonalari deb atalib, bunda ularning ya'ni ru, Rossiya, uz, O'zbekiston, edu, education yoki kommersiya yoki military, government, information ya'ni degan so'zlardan olingan bo'lib, bular ta'lim, biznes, milliy va davlat portallaridan iborat. DNS inglizcha domain name system. Domen nomlar sistemasi degan ma'noni anglatib, domenlar haqida ma'lumot olishga mo'ljallangan kompyuter taqsimot sistemasidir. Ko'pincha host nomi bo'yicha IP adres olish uchun pochtaning marshruti haqida ma'lumot olish uchun ishlatiladi. 1984-yilda ishlab chiqarilgan domen inglizcha soha degan ma'noni anglatib, nomlar mavjud bo'lsa ishlatiladi. Ya'ni nomlar daraxtidagi nomlangan shox ma'nosini anglatadi. Domendagi nomlar strukturasi iyerarxiyasidagi tugunlarning kelish tartibini aniqlaydi. Domen nomi chapdan o'ngga qarab, kichik domendan yuqori satxdagi katta domenga qarab o'qiladi. Ahamiyati bo'yicha shunaqangi ko'rinishga ega. Internet axborot muhitini tashkil etuvchi elektron ma'lumotlarning har biri kompyuterlarning IP adreslaridan boshqa o'zlarining takrorlanmas unikal adreslarga ega. Bu adres URL, ya'ni Uniform Resource Locator deb ataladi. Agar internet tarmog'ida biror bir ma'lumot e'lon qilingan bo'lsa, u yagona takrorlanmas URL adresga ega. Kompyuterda bir nom bilan ikkita fayl mavjud bo'lmagandek, internetda ham ikki elektron ma'lumot bir xil URL adresga ega bo'lmaydi. Masalan, quyidagicha ko'rinishda bo'lishi mumkin. Amaliyotda internetning real fizik bog'lanishlari orqali tashkil topgan tarmoqdagi kompyuterlar bilan virtual axborot fazon tashkil etuvchi elektron ma'lumotlari har xil adreslar yordamida ifodalaniladi. Internet tarkibiga kirgan har bir kompyuter 4 qismdan tashkil topgan o'z adresiga ega. Masalan, 142.26.137.07 ushbu manzil IP internet protokol manzili deb ataladi. Internetga doimiy ulangan kompyuterlar o'zgarmas IP adresga ega bo'ladi. Agar kompyuter foydalanuvchisi internetga faqat vaqtinchalik ishlash uchun ulanadigan bo'lsa, u holda ushbu kompyuter vaqtinchalik IP adresga ega bo'ladi. Bunday IP manzil dinamik IP
manzil deb ataladi. Tarmoqda mavjud bo'lgan ixtiyoriy kompyuter IP adresini bilgan holda unga har xil ko'rinishdagi so'rovlar bilan murojaat qilishi mumkin bo'ladi. Bu so'rovlar o'sha kompyuterda saqlanayotgan elektron ma'lumotlar bazasi yoki bo'lmasa undagi biror bir dasturni ishlatishga, o'sha kompyuter tarkibiga kirgan texnik resurslar imkoniyatidan foydalanishga oid bo'lishi mumkin va hokazolar. Ikkita bir xil kuchga ega bo'lgan adres formati mavjud bo'lib, ular faqat shakli bilan farq qiladi. IP adres va DNS adres. IP adres 4 ta raqamlar blokdan iborat bo'lib, nuqtalar bilan ajratilgan bo'ladi. U quyidagi ko'rinishga ega bo'lishi mumkin: 84.42.63.1 va 192.168.1.1. DNS adres foydalanuvchi uchun qulay simvolli qisqartmalardan iborat bo'lib, ular ham nuqtalar orqali alohida informatsion bloklarga, domenlarga ajratiladi. Masalan, tweet.uz, www.yandex.ru. Quyidagi ko'rinishda prezentatsiyada ko'rsatilgan. Internet xizmat turlari: elektron savdo, dam olish xizmatlari, reklamalar, ta'lim sistemalari bo'lishi mumkin. Ana Zionet internet xizmatiga e'tibor bersak, bunda biz publikatsiyalar, maqolalar, videolar, dars beradigan har xil kataloglar, bibliotekalar, konkurslar, yoki spravochniklar, tarjimon dasturlari, forumlar, har xil programmalar va hokazolarni nima olishimiz mumkin. Internet tarmog'i haqida umid tushuncha bermoqchi bo'lsak, lokal tarmoq LAN, local area network, bitta komnata, bino yoki tashkilot chegarasida joylashgan kompyuterlarni bog'lovchi tarmoq bo'lib hisoblanadi. Lokal tarmoq uchun mavjud standartlar, tegishlicha internet va archnet 2.5 kilometrdan 6 kilometrgacha bo'lgan masofadagi kompyuterlar orasidagi aloqani ta'minlaydi. Lokal tarmoq kompyuterlar boshqa periferiya qurilmalari, printerlar, disk kontrollerlari va boshqalarning bog'lanishini ta'minlaydi va ularga umumiy disk xotirasida periferiya qurilmalaridan birgalikda foydalanishga, ma'lumotlar bilan almashishga imkon beradigan apparat vositalari va algoritmlar to'plamidan iborat. Lokal tarmoqning xarakterli tomoni chegaralangan geografik hudud. Foydalanuvchining katta tezlikka ega tarmoqda ishlashini ta'minlash, lokal servislarga doimiy ulanish, yonma-yon turgan qurilmalarga ulanishdan iborat. Global tarmoq World Area Network. Bir-biridan geografik uzoq masofalarda joylashgan kompyuterlarni birlashtiruvchi tarmoq bo'lib, global tarmoq lokal va mintaqaviy tarmoqlarni birlashtiradi. Bunda quyidagicha tuzilishda kompyuterlarni bravga ulash mumkin, ya'ni yulduzsimon. Kompyuter tarmog'ining asosiy topologiyasi: unda barcha kompyuterlar markaziy tugunga, odatda tarmoq konsentratoriga ulangan bo'ladi. Ular tarmoq segmentini tashkil etadi. Afzalliklari: bitta ish stansiyasining ishdan chiqishi tarmoqning ishlashiga ta'sir etmaydi. Tarmoqning yaxshi masshtablashtirilganligi tarmoqdagi nosozlikni oson qidirish mumkin. Tarmoqning yuqori unumdorligi qulay administratorlashtirish imkoniyatlariga ega. Kamchiliklari esa markaziy
konsentratorni ishdan chiqishi butun tarmoqning ishdan chiqishiga olib keladi. Tarmoqni montaj qilishda boshqa topologiyalarga qaraganda ko'proq kabel ketadi. Tarmoqdagi ishchi stansiyalar soni markaziy konsentratordagi portlarni soni bilan chegaralangan. Halqa bu kompyuter tarmog'ining topologiyasi bo'lib, unda har bir kompyuter aloqa liniyalari orqali boshqa kompyuter bilan ulangan. Bittasidan faqat ma'lumot oladi, boshqasiga uzatadi. Afzalligi oson o'rnatish, qo'shimcha qurilmalarning yo'qligi, tarmoq intensiv ishlaganda uning turg'un ishlashi mumkin. Kamchiliklari bitta ish stansiyasining ishdan chiqishi tarmoqni ishlashga ta'sir etadi. Murakkab konfiguratsiya va nastroyka nosozlarni qidirishning murakkabligi bilan ajralib turadi. Shinali topologiyasi umumiy kabeldan iborat bo'lib, shina yoki magistral deb ataladigan unga barcha ishchi stansiyalar ulanadi. Afzalliklari tarmoqni o'rnatishga kam vaqt ketadi, arzon. Oson nastroyka qilish ishchi stansiyasining ishdan chiqishi tarmoqli ishlashga ta'sir etmaydi. Kamchiliklari tarmoqdagi har qanday nosozliklar tarmoqning ishdan chiqishiga olib keladi. Nosozliklarni lokallashtirishning murakkabligi yangi ishchi stansiyalarning ulanishi tarmoq tezligini pasaytiradi. Gibrid katta tarmoqlarda kompyuterlar orasida erkin aloqa o'rnatish uchun ishlatiladigan topologiya. Bu tarmoqlarda erkin bog'langan fragmentlarni ajratish mumkin. Shuning uchun bunday tarmoqlarni aralash topologiyasi tarmoqlari deb ataladi. Quyida adabiyotlar keltirilgan, yana qo'shimcha o'rganmoqchi bo'lsalaringiz, mazkur mavzumizni adabiyotlardan foydalanishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.